assalomu alaykum do'stlar yana youtube orqali sizlar bilan ko'rishib turganimdan juda ham xursandman biz sizlar bilan titki birinchi savoldan 20 savol turigacha o'rgandik bu degani 3 daraja degani ya'ni 3 darajani titki bo'limidagi savollarni hammasini ko'rib chiqdik va ularni yechish usullarini o'rgandik endi navbat ilki darslarimizga ilki 20 gacha ko'rib chiqamiz sizlar bilan xudo xohlasa ilki bo'limida ham qiziqarli bo'lgan ya'ni o'ziga xos bo'lgan sir asrorlarni tushuntirib o'rgatib ketaman va ilki darslarimiz ham hammasi hapka reshpi kitobidan bo'ladi va hapko reshpi kitobiga o'zim qo'shimcha qilib demak kitobda berilmagan ma'lumotlarni ham sizlarga aytib ketishga harakat qilaman ho'p demak ko'radigan bo'lsak bizda ekranga qaraydigan bo'lsak hop bizda hmm, demak mombob ovi degan yozuvga ko'z tushishi mumkin grammatika va so'zlar biz xudo xohlasa sizlar bilan bugun ilki birinchi savol turi va ikkinchi savol turini ko'rib chiqamiz va unda ishlagan grammatikalar qaysi grammatikalar ko'proq keladi umuman olganda yuz foiz tushadigan grammatikalar hammasini ko'rib chiqamiz sizlar bilan xudo xohlasa video cho'zilib ketishi mumkin shuning uchun bu videoni ikkiga bo'lib qilaman grammatikalarni alohida videoda tushuntirib ketaman hozir bu video orqali test haqida tanishtiruv bo'ladi testni ko'rib chiqamiz qanaqangi nimadan tashkil topganini va undan keyin uni o'sha qanaqangi yechish kerak ni ko'ramiz o'rganadigan o'rganish kerak bo'lgan grammatikalarni o'rganamiz va ko'rib chiqamiz demak bizda birinchi ilki birinchi va ikkinchi savol turida almajim mombob ya'ni mos keladigan grammatikani belgilaydigan savol turi hop bu savol turida Uh, bitta gap bo'ladi va yana bitta gap bo'ladi va bitta qovuz bo'ladi biz qovusga grammatika tanlab belgilashimiz kerak ya'ni mos keladigan so'z va grammatikani belgilashimiz kerak qiyin emas albatta buni usullarini grammatikalarni bilsangiz hech qanaqangi muammosiz uh, yechib ketishingiz mumkin demak bu yerda test haqida ozgina uh, ma'lumot bergan ilki birinchi va ikkinchi savol turi grammatika mos keladigan grammatikani belgilagan savol turi hisoblanadi asosiy grammatikalardan qanchalik foydalanish qobiliyatingizni sinash maqsadida sizga uchinchi darajadagi grammatikalar taqdim qilinadi ya'ni uchinchi darajani grammatikalarni o'rganamiz va bizga hap reshpi kitobida mana bu yerda fankm reshpi berilgan ya'ni oltin retsept ko'radigan bo'lsak birinchisida aytilyaptiki birinchi qoidasi ekan demak ya'ni intermediate darajadagi o'rta darajadagi grammatika va uni funksiyalari haqida bilishingiz kerak deyilyapti ya'ni sizdan albatta bu savol turida grammatika so'raydi shuning uchun bu grammatikani bilmasdan turib yechish yechib ketishingiz mumkin lekin baribir ili bo'lsa demak bilasizlar ellikta savol bo'ladi birdan ellikgacha bu narsa grammatikalarini o'rganib qo'yishingiz demak zarar qilmaydi chunki siz grammatikani bilmasangiz boshidan o'zi taxmin qilishga majbur bo'lib qolasiz ya'ni balki birinchi savol ikkinchi savoldan o'zi taxmin qilsangiz bu yaxshi emas shuning uchun конкретно aytish kerak bunaqangi oson testlarni va o'rganish kerak bo'lgan narsalarni albatta o'rganib olish kerak chunki kerakli yukda og'ir yo'q deyishgandek kerakli grammatika ham sizga zarar qilmaydi yuz foiz ko'rib chiqamiz va ikkinchisida aytilyaptiabuadhop demak grammatika do'stlar ikki xil bo'ladi yongayaromiy va chungayaromiy yongayaromiy bu nima degani yongayaromiy bu gapni bir biriga ulab beradigan bog'lab beradigan grammatikalar chunga yaromiy bo'lsa bu gapni yakunlab beradigan grammatikalar misol uchun bitta narsa bor misol uchun mana bu grammatikani olaylik demak aya grammatikasi demak ko'p kishi bilsa kerak o'zbek tiliga tarjimasi sagina to'g'rimi va tasavvur qiling mana tushunishingiz uchun yaxshiroq sizga bitta misol keltirib beraman mana bu yerda bitta so'z deb tasavvur qiling va qovuz berildi sizga va qovuzdan keyin bitta narsa turibdi ya'ni bitta gap turibdi bu holatda biz mana bu qovuzga to'g'ri keladigan grammatikani belgilashimiz kerak chunki bizdan almajubo so'rayapti mos keladigan grammatika va buni qovuzdan mana bu keyingi gap qaraysiz grammatikasiga qaraysiz uni zamoniga qaraysiz o'tgan zamonmi kelasi zamonmi hozirgi zamonmi qaraysiz olaylik misol uchun il su itda turibdi ili su itda degan grammatika bizga berilgan ya'ni g shu grammatika orqali gap berilgan endi biz bizga to'rtta variant beradi bu variantlarda fe'l yoki sifatlar bir xil bo'ladi har doim misol uchun kada bo'lishi mumkin yoki kubhada faqat uni oxiridagi grammatikalar to'rt xil bo'ladi birinchisida mana bu variantimizda qaysidir grammatika ikkinchisida yana qaysidir grammatika va uchinchisida ham qaysidir grammatika turadi biz misol uchun mana bu oxirini ko'rdik ilsu itda turibdi to'g'rimi man ikkilanmasdan itda grammatikasi bo'lsa mana bu qovuzni ichiga aya degan grammatika to'g'ri keladi ya'ni aya oya yoya sagina degan grammatika bu qilsagina ish mumkin ya'ni misol uchun ya'ni yaxshi o'qisagina imtihonni yaxshi topshira olish mumkin to'g'rimi ya'ni mana shu hozir tushuntirib bergan misolim bu grammatikani funksiyasi ya'ni qaysidan keyin qaysi kelishi o'zi bilan qanaqangi ma'nolarna olib kelishi va undan keyin o'sha siz yonga yaromiy bo'ladigan bo'lsa grammatika o'sha yonga yaromi bog'lovchi grammatikadan keyin tushuni ya'ni yakunlovchida qaysi qaysigrammatika kelishini buadi bilishingiz kerak endi testni o'zini ko'radigan bo'lsak yana aytgancha mana bu ikkinchi va uchinchida ham mana hozir misol например keltirgan narsani nazarda tutib gapirilgan shuning uchun bularda anaqa qilmadim tarjima qilmadim testni o'zini ko'radigan bo'lsak misol uchun qirq yettinchi topik ko'ramiz mana ko'rishingiz mumkin demak bir va ikki qovuzga kirgan eng to'g'risini belgilang va har bittasiga ikki bal hop endi bu holatda ko'radigan bo'lsangiz mana aytganimdek to'rtta variant turibdi va qovuz oxirida kelyapti qovuz oxirida kelsa siz bilishingiz kerak yakunlovchi grammatikalar qaysi ya'ni chungaromi qaysi chungaromi grammatikaini ichiga qaysilar kiradi shu narsalarni bilishingiz kerak nin piyonida nin chungida chunida innechota kiru hetta mana to'rtta grammatika endi so'ziga qarasangiz birinchi variantda ham k turibdi ikkinchi variantda ham k hammasida k ya'ni bu nima qada bormoq biror bir joyga bormoq ko'rasiz gapni o'qiysiz ne chingua hami ya'ni ertaga do'stim bilan birga o parkka uh, kada bormoq grammatikasi bu sirasidan degani ya'ni kanon pionida ertaga do'stim bilan boqqa borish sirasidan ko'zingiz o'zi mazmun kelib chiqmayapti ya'ni ne to'g'ri bo'lmayapti bizda mos kelmayapti gaplar ke, bir biriga ke, uh, yelib ketmayapti shuning uchun сразу birda olib tashlaysiz nn huni bu a, ya'ni payti vaqti degan ma'noda ishlaydi bu hozirgi zamonga kiradi tasavvur qiling no? yani bu yerda tasavvur qilish shart emas mana o'zi nel turibdi ekan nel degani ertaga ertaga bo'lsa mana bu yerda kelasi zamon yoki shunga aloqador bo'lgan grammatika bo'lishi kerakn bo'lsa bu hozirgi zamon hisoblanadi ya'ni yotgan paytda misol uchun 지금 한국어를 배우는 hozir korey tilini o'rganish payti misol uchun gap shunaqangi ishlaydishuning uchun bu ikki ham chiqib ketadi to'g'ri nima chogi itda ganman degan ma'noda keladi bu ch itda demak hayotingiz davomida biror bir narsani tajribadan o'tkazib ko'rgansiz to'g'rimi misol uchun kulgili gap aytaman yoshligimda pashsha o'ldirib ko'rganman deb gapirmoqchi bo'lsangiz aynan innachogi ittani ishlatasiz yoki bo'lmasa chona pu sani sanchoaman pusanda yashaganman yoki shunga o'xshagan mazmundagi gaplar oladigan bo'lsangiz andachoi itta grammatikas ham o'tgan zamonga kiradi to'g'rimi ya'ni qilganman tajribangizni gapirasiz e, bayerda neyil so'zi turibdi ya'ni kelasi zamonni ifodalaydigan so'z turibdi ertaga degan shuning uchun ikkini ham сразу olib tashlaymiz va o'z o'zidan bitta bizga variant qoldi kiru hetta hayron bo'lishingiz mumkin hetda o'tgan zamonku deyishingiz mumkin lekin kiru hadi grammatikasi qaror qilmoq ahd qilmoq ya'ni kagiruhetda borishga qaror qildim ertaga do'stim bilan birga nui ya'ni parkka borishga qaror qildim degan ma'noda kelyapti hop demak bu test shunaqangi yechiladi qiyin joyi yo'q bu grammatikalarni siz bilan mana shu kiradigan imtihoningizda tushishi mumkin bo'lgan ya'ni yuz foiz tushadigan grammatika nechta bo'ladi yigirmata bo'ladimi hammasini ko'rib chiqamiz ulardi hammasini tarjimasini ular funksiya qanaqangi xuolasa keyingi videoda aynan grammatika darsi bo'yicha video bo'ladi xudo xohlasa demak bunga tushundilaring endi ikkinchisini ko'ramiz ikkinchisida bizga aytilyapti qovuzga qaraylik birinchi qovuz o'rtada turibdi qovus o'rtada bo'lsa bu yongoiy degani ya'ni gapni uh, ulab beradigan grammatika ke kerak abatda uh, ham shunaqangi fe'l bo'lsa fe'l yoki sifat bo'lsa sifat har doim bir xil bo'ladi mana chinada berilgan lekin oxiridagi grammatikalar ko'rsangiz har xil kodin gona torok illi berilgan gapni ko'ramiz tarjima qilamiz shiganing ya'ni yolg'iz yashab ko'rsam vaqt o'tmoq oilamni sog'inyapman nimaga sog'inadi vaqt o'tgan sari oilasini sog'inadi to'g'rimi va aynan o'sha sayin sari degan ma'nodagi grammatika so'rov grammatika to'rtinchi variantda turibdi va to'rtinchi variant bizga to'g'ri bu holatda umuman olganda do'stlar bu test qiyin emas o'sha aytganimdek grammatikani funksiyasi va uni mazmunini bilsangiz hech qanaqangi qiyinchiliksiz yechib to'g'ri javob topa olasiz foydali bo'lgan bo'lsa layk bosishni unutmang do'stlaringizni ham kanalimizga taklif qiling xudo xohlasa qiziq qiziq darslarimiz hali oldinda ko'p chiqadi mana bu yerga bossangiz sizni keyingi videoga olib o'tadi ya'ni aynan shu grammatikalarni nima deydi yongi aromiy chunga oromiy grammatikalarni ko'rib chiqamiz aynan ilki savol turidi birinchi va ikkinchi testlarda tushadigan hamma grаматtikani sizlar bilan ko'rib chiqamiz foydali bo'lgan bo'lsa layk bosing do'stlaringizga ham ulashishni esingizdan chiqarmang hammaga rahmat sog' bo'linglar